UzAuto Motors uchta modeldagi mashinalarni chaqirib olyapti. UzAuto Motors AJ joriy yilning 5-17-dekabrda ishlab chiqarilgan Nexia, Cobalt va Lacetti avtomobillarini chaqirib olish dasturini e'lon qildi. Kompaniya matbuot xizmatining xabar berishicha, bu chaqirib olish dasturi avtomobillarning orqa oyna isitish tizimini tekshirish zarurati bilan bog'liq. Barcha ishlar UzAuto Motors AJ xodimlari tomonidan dilerlik markazlarining servis xizmatida ishlab chiqaruvchining mablag'lari hisobidan amalga oshiriladi. UzAuto Motors ishlab chiqarilayotgan avtomobillar sifati va mijozlar talabini qondirishni o'zining asosiy ustuvor vazifasi deb biladi. UzAuto Motors AJ bosh direktori Bo Anderson bu yil kompaniyaga kelganida sifatni keskin oshirishni va har qanday kamchiliklarga mutlaqo murosasiz munosabatda bo'lishni e'lon qildi, deyiladi xabarda. Avvalroq kompaniya 2022-yilning fevral oyigacha Spark, Nexia, Cobalt va Lacetti kabi ommabop modellarni ishlab chiqarishni to'xtatgani haqida xabar berilgandi. Xayrullo Bozorov 10 kg vazn tashlagan fuqarolarga 5 million so'm mukofot puli va'da qildi. Farg'ona viloyati hokimligining katta majlislar zalida xalq deputatlari viloyat kengashining navbatdagi 38-chi sessiyasi boshlandi. Sessiya viloyat hokimi Xayrullo Bozorov Farg'ona viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha joriy yilda amalga oshirilgan ishlar va 2022-yil uchun belgilangan eng ustuvor yo'nalishlarga bag'ishlangan murojaatnomani taqdim etmoqda. Bozorov Farg'ona tajriba sifatida vazn tashlagan fuqarolarga har 1 kg uchun 500 ming so'mdan, 10 kg vazn tashlaganlarga esa 5 million so'mdan pul mukofoti berilishini va'da qildi. Ertalab va kechqurun piyoda yurishni tashkil qilgan mahalla raislari va tashkilot rahbarlarini Dubayga yuboraman. Shuhrat Abdurahmonov Andijon viloyatida bir oy davomida ertalab va kechqurun 1 soatda piyoda yurgan mahalla aholisi Samarqand va Buxoroga, 3 oy davomida shu ishlarni tashkil etgan mahalla raislari va xodimlarini yurishga majburlagan tashkilot rahbari esa Dubayga sayohatga yuboriladi. Bu haqda Andijon viloyat hokimi Shuhrat Abdurahmonov aytib o'tdi. UzAuto Motors 4 avtomobilni sotish bo'yicha shartnoma tuzishni to'xtatdi. UzAuto Motors kompaniyasi 2022 yil 1 fevralga qadar Nexia, Spark, Cobalt, Lacetti avtomobillarini sotish bo'yicha yangi shartnomalar tuzishni to'xtatdi. Bu haqda kompaniya rasmiy bayonotida aytilgan. Hammamizga ma'lumki, logistika muammolari, portlar va temir yo'llarda konteynerlar 6 oygacha kechikadi. Shuningdek, butun bo'ylab yarim o'tkazgichlarni yetkazib berishda uzilishlar dunyo global avtomobil sanoatida uzoq davom etgan inqirozga olib keldi. Afsuski, bizning kompaniyamiz ham bundan mustasno emas. Kecha-yu kunduz ishlab chiqarishga qaramay, dilerlarning barcha sa'y-harakatlari va kompaniya xodimlarining fidokorona mehnatiga qaramay, avtosalonlarda navbatlar tobora ortib bormoqda, deyiladi rasmiy bayonotda. Qayd etilishicha, UzAuto Motors jamoasi oktyabr, noyabr va dekabr oylarida shartnoma majburiyatlarini sifat jihatdan yo'qotmasdan bajarish uchun barcha imkoniyatlarini ishga solgan. Ammo har safar kompaniya vaziyatni amalda yengib, avval yetkazib berilmagan avtomobillarni ishlab chiqara olgan va deyarli normal ish ritmiga qaytgan. Bunday sharoitda kompaniyaning boshqa bir yo'li mavjud emas. Bir qator boshqa global avtomobil ishlab chiqaruvchilardan o'rnak olishga 2021 yil 20-dekabrdan 2022 yil 1-fevralgacha muddatgacha Nexia, Spark, Cobalt, Lacetti avtomobillarini sotish bo'yicha yangi arizalar qabul qilishni to'xtatib, barcha kuch-g'ayratimizni oldindan buyurtma qilingan avtomobillarni ishlab chiqarishga qaratish. Aynan shu maqsadda zavod belgilangan muddatda ishlaydi. Bu qarorni qabul qilish biz uchun oson bo'lmadi. Ammo hozirgi sharoitda kompaniya avval berilgan buyurtmalar bo'yicha avtomobillarni ishlab chiqarishni o'zining ustuvor vazifasi deb biladi, deyiladi kompaniya xabarida. Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti talabasida mushtari Bonu Komilova dekan o'rinbosari uni zo'rlamoqchi bo'lganda o'zini 2-qavatdan tashlagan holati bo'yicha to'xtalib o'tdi. Mushtari Bonuning aytishicha, uni da'vodan voz kechishi uchun uy, mashina taklif qilingan. К сожалению, у меня было всё. Всё, что я пожелаю. Вот здесь я получила самая успешная женщина года после карантина. 18 октября 2021 года у меня случилась эта травма. Честно говоря, мне было очень трудно осознавать эту боль, ощущать в себе это. В какой-то момент мне хотелось просто проснуться от этого сна. И я представляю,
поймет, что это сон, и все это пройдет. За одну секунду я скажу. Этого человека зовут Юдашев Боговик. Мне трудно осознавать это, но он хотел изнасиловать меня, но не успел. Потому что, когда я кричала, к нам постучались. То есть постучались. И он испугался, а я выскочила и побежала к окну. Когда я побежала к окну, он не открыл дверь, а подошел ко мне и сказал прыгнуть. Я сказала, не буду. Он взял